Aka, yana yaqinroq kelingda. Endi бой akalarga вызов tashladik-ku, endi бой kengayishganlar nimaga bizlarga video chiqarmayapsiz degani uchun, endi baribir apalar, qizlar mevani fanati bo'ladi. Shuning uchun bu tupratikonmi desam, yo'q, meva ekan bu, aka. Shundan ochasiz, apa. Mana qarang, dugonalaringiz bor ko'p. Реально aytyapman, shunday havas ketib, Копилка supermarketdan kelib, mana bunaqa mevachani yeydi, jigar. Wo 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 Mana, apajon, apajon, mana qarang. Qarang, appetitingizni ochaman. Lekin ta'miga gap bo'lishi mumkin emas. Endi mana qarang, apa. Bermay bo'lsangiz bilaman, davchingiz kelibdi. Akamlar Rossiyaga bezovta qilib o'tirmang. Siz uchun biza davchalarni mana bunaqa упаковка qilib qo'yganmiz, свежий. Ey, apaginam. Hay. Davcha mayli. Bunaqa свежий, свежий ko'k sulton kerak ko'rgansiz. Yazdamlarga ayting, срочно kelib Копилка supermarketidan olib bersinlar.